Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan Andijon shahridagi 4-sinf hunar maktabida yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga qaratilgan ma'naviy-ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Tadbirda ichki ishlar vazirining o'rinbosari general-mayor Davron Nazarmuhammedov tomonidan tasdiqlangan tegishli farmoyishga asosan viloyatda o'rganish ishlarini olib borayotgan ichki ishlar vazirligining ma'naviy-ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti mas'ul xodimlari ham ishtirok etib, yoshlarga yurtsevarlikka oid motivatsiya ulashdi. Uchrashuvda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ham so'z olib, ta'lim muassasasi bilan imzolangan hamkorlik memorandumi yoshlarda vatanparvarlik kayfiyatini oshiruvchi tadbirlarga qaratilgani bilan e'tiborli ekanligini ta'kidladi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasining sohaviy xizmatlari hamda ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyi o'quvchilari tomonidan namoyish etilgan jangovar chiqishlarni kuzatgan yoshlarning qalbida xuddi ular kabi xizmatga chog'lanish ishtiyoqi paydo bo'ldi. Ayniqsa qurol aslahalar texnikalarning ko'rgazmasi ishtirokchilarda yurtga sadoqat, elparvarlik kayfiyatini oshirib yubordi. Tadbirning eng taassurotli damlari xizmat itlarining chiqishlari bo'ldi. Ichki ishlar sohasining qudratini namoyon etuvchi moddiy texnik baza ayniqsa yigitlarni juda qiziqtirib qo'ydi. Hatto qizlarda ham mazkur soha xodimi bo'lish ishtiyoqi kuchaydi. Tashkilotchilarning yurtsevarlikka undovchi jasorat darslarini tinglaganlarning jinoyat ko'chasidan yiroq bo'lish, buzg'unchi g'oyalarga qarshi irodani quvvatlantirish va xalqqa osoy ishtaligiga daxldorlik hislari oshdi. Ichki ishlar akademiyasi, O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti hamda huquqni muhofaza qilish akademiyalarga o'qishga qabul qilish tartibi bo'yicha o'quvchilarni qiziqtirgan savollarga atroflicha javoblar berildi. Bugungi ichki ishlar tomonidan o'tkazilgan tadbir menda juda ham katta taassurot qoldirdi. Yoshligimdan bu kasbga bo'lgan ishtiyoqim bor edi va yana ham bu ishtiyoqim oshdi. Turli xil ko'rgazmali chiqishlar, qurolli aslahalar va ichki ishlar akademik litsey tomonidan bizga namoyish etilgan ko'rgazmalar, ya'ni jangovar holatlardan o'zimga vatanparvarlik hissiyoti yana ham uyg'onib, men kabi tengdoshlarim bu kasbga bo'lgan ishtiyoqi yana ham oshdi deb o'ylayman. Kelajakda shu kasb egasi bo'lishga oldimga maqsad qilib qo'ydim. Tadbirning yana bir e'tiborli jihati Bilim makonim, yashil makonim aksiyasi doirasidagi tadbir tashkil etilgani bo'ldi. Ta'lim dargohining bog'iga ekilgan ko'chatlar ishtirokchilarning avlodlariga ham go'zal muhit qoldirish harakatlarini ifodaladi. Vatanparvarlik ko'rsatishda xalq uchun tog'ni talqon qilib beradigan kuch kerak emas insonga. Loqal bitta nihol qadash ham atrof muhitga daxldorlik, yaratuvchilik, yurtdoshlari salomatligi haqida jon kuydirishni anglatadi aslida. Ko'chat ekkan insonda xayrli tashabbuslarga ergashish kayfiyati uyg'onishi bu bor gap. Tadbirning maqsadi ham shu edi.